Assalomu alaykum barchaga. Xudo xohlasa, Optom markazi inshaalloh ishlarimiz davom etmoqda. Optom markazi barcha mahsulotlarni O'zbekiston qayerdan bo'lishingizdan qat'iy nazar manzilingizgacha bitta komplekt yoki stul yoki stolni o'zini olsangiz ham manzilingizga bepul, ya'ni tekin yetkazib beramiz. Stol stullarimizni lola fason, kreslo fason, kromka shtabki narxi bir xil 850 ming so'mdan boshlanadi. Taxtasi kam uzunligi 2 metr, har qanday ob-havoga bardoshli 2 million 300 ming so'm. Gulli gulsiz aynan Optom markazi mijozlari uchun bir xil narxda qilib beramiz inshaalloh, kelaverasizlar. Va konteyner temlarda har xil mahsulotlarimiz bor. Oxirlar narxi 200 ming so'mdan boshlanadi. Molga qo'yga bor. Aravalar narxi 400 ming so'mdan boshlanadi. Katta balon, kichkina balon hammasida bor inshaalloh. Bemalol pastda ko'rsatib qo'yilgan nomerga telefon qilaverasizlar. Agar musofirchilikda bo'lsangiz, pastda ko'rsatilgan nomerda Telegram bor. Telegramdan yozsalaring, barcha mahsulotlarimiz narxlar bilan tashlab beramiz inshaalloh. O'zingizga ma'qul narxdagini tanlashingiz mumkin. Optom markazi viloyat va shaharlarda ham filiallarimiz juda ko'p. Agar siz viloyat va shaharingizda do'konimiz yo'q bo'lsa, pastdagi nomerga telefon qiling, manzilingizga bepulga yetkazib beramiz.